assalomu alaykum daqiqa tv o'z faoliyatini boshladi bugungi dasturimizda xitoy aqshni ogohlantirdi rossiya qachon ukraina bilan muzokaraga qaytishini bildirdi bizda qisqa xabarlar alisher usmonov rafiqasi irina viner bilan ajrashmoqda ularning nikohiga 30 yil bo'lgan kongoda ebola virusi aniqlandi ma'lumot uchun ebola virusi bu odamlar va hayvonlarning ayrim turlariga ta'sir qiluvchi o'tkir virusli infeksiya blogerlar olti yarim va yetti yarim yilga ozodlikdan mahrum etilgan otabek sattoriy va fozilxo'ja arifxo'jayev navoiy viloyatidagi koloniyalarda saqlanmoqda otabek qurilish mollariga naqsh bosayotgan bo'lsa fozilxo'ja usta bo'lib ishlayapti bu yerda shuningdek ahmadboy nomi bilan tanilgan ahmadjon tursunboyev o'z jazosini o'tamoqda ombudsman va inson huquqlari himoyachilaridan iborat ishchi guruh mahkumlarni saqlash sharoitlari bilan tanishdi endi esa batafsil xitoy aqshni ogohlantirdi aqsh xitoyning ichki ishlariga aralashsa rasmiy pekin suvereniteti va milliy manfaatlarni himoya qilish uchun qat'iy choralar ko'radi bu haqida xitoy kommunistik partiyasi markaziy qo'mitasining tashqi ishlar komissiyasi rahbari yan chi aqsh prezidentining milliy xavfsizlik bo'yicha maslahatchisi jeyk saliven bilan telefon orqali suhbatda aytib o'tdi yan echining fikricha rasmiy vashington so'nggi vaqtlarda xitoyning ichki ishlariga aralashib bir qancha noto'g'ri bayonotlar e'lon qilgan xitoy o'z suvereniteti va xavfsizlik manfaatlarini himoya qilish uchun qat'iy choralar ko'radi va biz so'zlarimizni haqiqatga aylantiramiz deydi siyosatchi u tayvan masalasi xitoy aqsh munosabatlarida eng muhi muhim sezgir va kalit nuqta ekanligini ta'kidlagan va agar aqsh tayvan xaritasi atrofida keskinlikni kuchaytirib noto'g'ri yo'lni davom ettirsa bu shak shubhasiz xavfli vaziyat yuzaga kelishiga sabab bo'ladi rossiya qachon ukraina bilan muzokaraga qaytishini bildirdi ukraina bilan muzokaralarni rossiya to'xtatmadi kiyev tayyorligini bildirishi bilan moskva muzokaralar stoliga qaytadi bu haqida rossiya tashqi ishlar vaziri o'rinbosari andrey rudenka ma'lum qildi biz muzokaralar jarayonini to'xtatmadik buni ukrainalik hamkorlarimiz to'xtatib qo'yishdi ular muzokaralar stoliga qaytishga tayyor ekanliklarini bildirishlari bilan biz ijobiy javob beramiz deydi rudinka eslatib o'tamiz joriy yilning o'n yettinchi may kuni rossiya tashqi ishlar vaziri o'rinbosari andrey rudenka ukraina bilan muzokaralar to'xtatilganini ular hech qanday shaklda olib borilmayotganini ma'lum qilgandi shundan so'ng ukraina prezidenti devoni maslahatchisi Mikhail padalyak brifingda andrey rudenkaning so'zlarini tasdiqlab kiyev rossiya dunyodagi siyosiy jarayonlarda salbiy rol o'ynagani tufayli u bilan muzokaralarni to'xtatganini aytib <Sanlach> o'tdi eng qaynoq va rasmiy yangiliklarni <made> <relief> tinglashni istasangiz bizni kuzatishda davom eting